Hurmatli aziz Instagram do'stlar, qadrdonlar, hamyurtlar. Bugun bu Alidin Yazimetov bilan qilgan postanovkamiz bu bizning aktyorlik mahorati darsida o'tiladigan sahna jangi, sahna harakati degan bir dars bor. Ana o'shanda rostakasim xuddi rostamakkasim mushlashayotgandek bo'lgan narsani ko'rsatib berish. O'sha narsani biz bugun Alini sevimli kun ko'rsatuviga taklif qildik va o'sha ko'rsatuvda ko'rsatdik bu postanovkalarni 25 may sonida efirga ketadi albatta buni ko'rsanglar o'zinglar ham bilasizlar. Internetda hayp bo'lish uchun qilingan narsa bu. Bu ramazon kunlarida bo'lmasa bunaqangi ulug' kunlarda urushib, mushlashib, boshqa qilib yurish uchun biz uchun hech ham kerak emas va biz ham Xudoga shukr Xudoni taniganmiz va bunaqa ishlarni qilmaymiz. Ali mani qadrdon do'stim, kursdoshim, ko'p yillik bastakor, mani eng hit ashulalarimni Ali Niyozimbetov aynan bastalab bergan hammasini. Sanoqli barcha hitlarim o'shaning uchun Ali bilan shunchaki urushmaymiz biz. Shunchaki qilgan bir hype'da hayronman. Odamlar mana qanaqa narsa bo'lsa ko'p ko'radi-da hamma. Shunisiga hayronman. Bu hammasi hazil edi, to'g'ri tushuninglar.